Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan informatika va axborot texnologiyalari darsini boshlaymiz. Demak, biz sizlar bilan yangi bobga yetib keldik. Bugungi mavzuyimiz web sahifa, veb-sayt va web dizayn tushunchalari. Avvalambor men sizlarni bob bilan azgina tanishtirib o'taman. Demak, bu bobda biz sizlar bilan web dizayn asoslari haqida tushunchaga, bilimga ega bo'lamiz. Demak, bu yerda veb-sayt, veb-dizayn, veb-sahifa qanday yaratilishi, undan tashqari makromedia flash dasturi orqali, demak, biron bir animatsion dasturlar, forumlar, veb-saytlar, veb-sahifalar yaratishni ham ko'rib chiqamiz. Demak, mavzuni boshlaymiz. Web sahifaga to'xtaladigan bo'lsak, internetda axborotlarni joylashtirish va ularni kompyuter ekraniga chiroyli ko'rsatish uchun biz bir qancha web sahifalarni yaratamiz va web sahifa inglizcha so'zdan olingan bo'lib, web page degan ma'noni anglatadi. Bu HTML fayl kengaytmasiga ega bo'lgan gipermatnli fayl hisoblanadi. Endi esa gipermatnga to'xtalib o'tamiz. Gipermatn nima? Har xil web sahifalarga tarqatilgan va o'zaro bog'langan hujjatlar gipermatnlar deyiladi. Ularga rasm, ovoz, video va animatsion dasturlarni joylash mumkin. Bundan tashqari matnlarni ham kiritish mumkin bo'ladi. Web sahifalarda ma'lumotlar sahifa ko'rinishida joylangan bo'ladi. Bu sahifalar odatda HTML hujjat, ya'ni HTML tilida yozilgan hujjat deb qaraladi. Bu holda yozilgan hujjatlarni biz bir qancha maxsus dasturlar orqali ko'rishimiz mumkin bo'ladi va ulardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Bunday dasturlar brauzerlar, ya'ni ko'ruvchilar deb ataladi. Windows muhitida standart ishlatiladigan brauzer bu Internet Explorer hisoblanadi. Agar sizlarda boshqa brauzer Google, Chrome, Yandex va yana boshqa ko'rinishdagi brauzerlar mavjud bo'lsa, ular orqali ham ko'rish mumkin bo'ladi. Veb-sayt inglizcha web o'rgimchak to'ri, sayt joyi degan ma'nolarni bildiradi. Bu bir nechta sahifalarni kompyuter tarmog'ida bitta manzilda birlashtirilgan fayllar to'plami hisoblanadi. Domenga yoki IP'ga ega bo'ladi. Domen nima? Bu biror bir joyda serverda joylashgan saytga olib boruvchi manzil hisoblanadi. Barcha veb-saytlar qaysidir serverga, demak, joylashgan bo'ladi. Aslida siz hosting xizmatidan foydalanasiz. Saytingiz ma'lumotlarini qaysidir serverga joylashtirganingizda saytingiz IP manzilga ega bo'ladi. Agar domen bo'lmaganda yaratilgan veb-saytingiz uchun, demak, brauzerda quyidagi raqamlar, demak, 94, 100, 180 va 199 raqamlar yoziladi. Hosting bu nima? Hosting bu veb-sayt uchun joy ajratib beruvchi xizmat turi hisoblanadi. Odatda domen beruvchi kompaniyalarda ham hostinglar xizmati ham mavjud bo'ladi. Domen va hostingni xohlasangiz bir kompaniyadan yoki boshqa kompaniyalardan ham olishingiz va foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Veb-saytlar uchun esa hosting beruvchi kompaniyalar katta hajmdagi maxsus serverlar mavjud bo'ladi, shunga ega bo'ladi. Ular tinimsiz ishlab chiqarish orqali veb-saytlarning ishlashini ta'minlab beradi. Veb-dizayn. Web dizayn bu yaratilgan veb-saytlarga texnik ishlov berish va axborotlarni tizimli ravishda shakllantirishdir. Ya'ni web dizaynga e'tibor beradigan bo'lsak, sahifani ko'rinishi, joylashishi, demak, ranglarning bir-biriga uyg'unligi, shriftlarning hajmi va har bir narsa uchun web dizaynga alohida e'tibor qaratish zarur bo'ladi. Axborotlar bir-biri bilan gipermatnli bog'lanishlar yordamida web sahifalarga tarqaladi. Bunday sahifalar birgalikda veb-saytni tashkil etadi. Veb-saytlar internetning yagona axborot oralig'ida birlashadi. Bunda veb-sayt va veb-sahifalar o'zaro har xil usullar bilan bog'lanadi. Endi esa 3W'ga to'xtalib o'tamiz. 3W xizmatidan biz kun davomida, hayotimiz davomida ko'plab foydalanib boramiz. 3W bu nima? World Wide Web, ya'ni butun dunyo o'rgimchak to'ri degan ma'nolarni bildiradi. Web sahifalarga gipper murojaat qilganimizda to'g'ridan-to'g'ri biz 3W'ning, demak, xizmatidan foydalanamiz. Istalgan hujjatdan boshqa hujjatga 3W hujjatiga, ya'ni HTMLning maxsus teglari yordamida murojaat qilinadi.
İnternette işlengen vaxtingizde siz web sahifelerde hipermatrilerge müracaat kılışıngız kerek boladı. Bu matn fragmentleri kok şriftte boladı ve siz konçanı onge yakılaştırganımızda onu tegide çizikçe payda boladı. Eğer siz ushbu yazıvını üstüge bassangiz, demek u yerde hipermüracaat avtomatik tarzda hosil boladı ve biz u saytdan keyingi bölümge ve başka sahifege o'tishni ko'rib olishimiz mumkin boladı. HTML'ga to'xtalib o'tamiz. Dastlab veb saytlar yaratish uchun faqat HTML'dan foydalanilgan. Ya'ni HTML tilini yaxshi o'zlashtirilgan mutaxassislar tomonidan barcha ishlar amalga oshirilgan edi. Ushbu muammoni hal etish maqsadida, demak, turli xil axborot texnologiyalari sohasidagi kompaniyalar tomonidan zamonaviy dasturlar ishlab chiqish, yaratish kerak bo'lgan. Ushbu dasturiy vositalardan foydalanish veb saytning yaratishning barcha imkoniyatlari bosqichlarini HTML sayti HTML kodi orqali yaratilgan bo'lsa, demak, uni imkoniyatlari ham keng bo'lgan, lekin zaman o'tgan sari HTML tilining barcha afzalliklariga qaramasdan, demak, bizga yana ham yangi dasturlar talab qilina boshlagan. Ushbu qiyinchiliklarni bartaraf etish maqsadida yangi dasturiy ta'minot ishlab chiqarish, demak, boshlashga ihtiyoj sezilgan. Bu dasturiy ta'minotlar kontentni, ya'ni ma'lumotlarni boshqarish tizimlari CMS, ya'ni Content Management System deb ataladi. Veb-saytni yaratishni ikki usulda amalga oshiriladi. Demak, statik va dinamik va ularga birma-bir ta'rif berib o'tamiz. Demak, HTML'da yozilgan veb-saytlar statik ko'rinishga ega bo'ladi. Zamonaviy veb-saytlarda dinamik ko'rinishdagi veb-saytlar yaratilar ekan. CMS tizimlarining asosiy afzallik jihatlari shundaki, dinamik veb-saytlarni oson yarata oladi va ularni turli xil axborotlar bilan to'ldirish imkoniyatlari ham mavjud. CMS asosida, demak, quyidagi bir qancha dasturlar ishlab chiqarilgan va bu platformalardan muntazam foydalanib kelinmoqda. Bu yerda esa, demak, suratda ko'rishingiz mumkin, O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'lim vazirligining veb-saytini asosiy sahifasidan misol keltirilgan. Demak, tepa qismida menyu joylashgan va har bir menyuni ustiga bosganimizda bu yerda ko'rishingiz mumkin, misol uchun axborot tizimlari. Axborot tizimlarini ustiga bosganimizda bizda yana bir ichki kichkina yana menyu paydo bo'ldi va bu yerdan biz qaysi bo'limni tanlasak, demak, yana bir boshqa sahifaga murojaat qilamiz. Bu yerda yana gipersilkaga murojaat qilamiz. Web sahifalar yaratishni asosini asosan tasviriy san'atning yangi turi web dizayn bevosita aloqadordir. Internet dizaynerlari rasm, tasvirlar tayyorlash bilan cheklanib qolmasdan, ularni yaratish bilan ham shug'ullanishlari lozim bo'ladi. Demak, biron bir ko'rinishga, dizaynga chiroyli bir ko'rinishga holatga keltirish uchun, demak, ularda rassomlik jihati ham mavjud bo'lishi kerak. Chunki ular ranglarni, hajmlarni, shriftlarning dizaynini ham chiroyli qilib tanlash xususiyatlariga ega bo'lishlari lozim. Yodda saqlang. Veb-saytni yaratish ikki xil usulda amalga oshiriladi. Ular statik va dinamik. Mustaqil bajarish uchun topshiriq. Birinchisi, web sahifa deganda nimani tushunasiz? Ikkinchisi, internet tarmog'ida uz.edu.uz veb-saytini yuklang va uning dizaynini tahlil qiling. Aziz o'quvchilar, bugungi darslarimiz shulardan iborat edi. Har bir vazifani o'z vaqtida bajarib, kundalik.com saytiga joylashni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.